Xon Gilam sifatli gilamlarga скидка berishni boshladi. Ushbu qalin popili gilamimiz 5 metrli razmerda bo'lib, oldin 1 million 500 ming so'mga sotilgan, hozirgi скидка ning narxi 1 million 50 ming so'm. Har xil расцветка dagilar bor. Ushbu mehmonxonalar bor gilamimiz ko'jali popili mayin ipli bo'lib, oldingi narxi 2 million 200 ming so'mga sotilgan, hozirgi скидка ning narxi 1 million 500 ming so'm. Har xil расцветка dagilar bor. Yana bir Eron nomli sifatli gilamimiz 2025-yil model bo'lib, razmeri 3 ga 5, скидка dagi narxi 1 million 875 ming so'm. Har xil расцветка lari bor. Siz xohlagan barcha razmerdagi gilamlarimiz bor. Har xil turdagi metrajlarimiz ham скидка da. Manzilimiz Shahrixon shahar, Beruniy istirohat bog'i yonida. Ha, aytgancha, muddatli to'lov ham bor, pasport kifoya.